Juda ham ko'p qizlar trenddagi shu abadokka qanaqa qilib yasalishini mendan rosa so'rashgandi. Kelinglar, shuni birgalikda sizlar bilan videoni oxirigacha ko'rsanglar, hammasini detallarigacha o'rgatganman. Bizga kerak bo'ladi 4 mm va 6 mm xrustal va 4 mm sim, bitta shunaqa abadok va eng muhimi Fati material. Fati materialni любой joydagi material sotadigan magazindan topsalaring bo'ladi. Demak, ishimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib abadokni bo'yini kesib olamiz. Men odatda klientlarim 40 cm so'rashganda ko'proq 40 cm da o'lchayman. Lekin sizlar 30-35 cm qilsalar ham juda ham chiroyli chiqadi. Va abadok aylanasini o'lchab olamiz. Abadok aylanasi 36 cm bo'ladi. Bo'yini va enini to'rtburchak qilib birinchi qaychida kesib olamiz. Shu joyda videoga like bosib, buni yaqin o'rtoqlaringizga jo'natib qo'ying. Ularga ham foydali bo'ladi. Kesib olganimizdan keyin uni buklab, chekalarini tekislab olamiz. Faqat o'ziga emas, kichkina jiyantalaringiz yoki singilchalaringizga ham tikib bersangiz juda ham xursand bo'ladi. Chunki bu faqat kelinlarga yoki qizlarga emas, kichkina qizchalar hattoki ular onalari ham olishyapti. Material tekizlab kesib olganimizdan keyin uni abadokka oddiy pistolet yordamida yopishtirib olamiz. Undan keyin bo'lsa abadokka 4 cm simimiz bilan xrustal yordamida aylantirib chiqamiz. Qanaqa qilib qilishni videoda yaxshilab tushuntirganman. E'tibor bilan ko'ring. Birinchi bitta katta xrustal, bitta kichkina xrustalni olib, aylantirib yaxshilab abadokka qotirib olamiz. Keyin bo'lsa biri kichkina, biri katta qilib har xil shaklda aylantirib abadokka mahkam qotirib chiqamiz. Abadokimiz tepa qismi tayyor bo'lgandan keyin endi uni ro'mol qismiga o'tamiz. Ro'mol qismini chetlariga aylantirib bir qator tekisda xrustalni maydasi bilan tikib chiqamiz. Ikkita xrustal olib tikib ketamiz. Xrustallarni aylantirib tikib bo'lganimizdan keyin abadokimizni simli joylarini lenta bilan o'rab qo'yamiz. Xunuk bo'lib qolmasligi uchun. Mana trenddagi kosing abadokka tikishni ham o'rganib oldik. Yoqqan bo'lsa menga obuna bo'lib qo'ying va keyingi safar nimani o'rganishni xohlasangiz kommentariyada yozib qoldiring.